Nima bo'ldi, xotin? O'g'il. O'g'il. Gap yo'q, gap yo'q sanga. To'rtta Mers gaplashdim, bo'ldi. 222. Ikkita Captiva gaplashdim, bitta Prado gaplashdim. Yetadimi? Yetadi. Ayiq payiq hamma narsa bor. Xotin, nima yeging kelyapti? Bedana sho'rva de. Bo'ldi. Beshmi? Seni yaxshi ko'raman, jonim. Ha, xotin, nima bo'ldi? O'g'il. Gap yo'q, gap yo'q. Ha, bo'ldi. Olib chiqishga Mers etasizmi? Mers? Ha, Mers. Shashlik yegim kelyapti. Nima yeging kelyapti? Shashlik. Shu shartmi hammasi? Birinchisiga qilganmiz-u. Ha, bo'pti, bo'pti, mayli. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hozir olib Adasi, bu adasi. Hozir to'xtab tur. Ha, Egizak o'g'il bo'ldi. Egze. Ha, yaxshi, yaxshi. Mers chaqirarsiz olib chiqishga. Mers? Qanaqa Mers? Menga qara, qo'shnimizni Abdurashid akani yangi Volgasi bor. O'shanda chiqamiz. Ha, mayli. Bo'ldi, bo'ldi. Menga qara. Xotdog kirgizib yubordim, oxirigacha yeyolmadim. O'shani yeb qo'yarsan. Voy. Давай, alo. Akani. Aka, ha, siz. Tushasizmi? Siz kimsiz? Akam jo'natib yubordilar, Yandexman. Ajnani yoq kutib turaman, tusharsiz. Bola bola bolajon, ey shiringina.